Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Xudo xolasa, bugun biz yana bitta magazinimizga yetib kelganmiz. O'zi 10 gacha ishlaydigan magazinni ko'pchilik aytishadi. Xuddi shu magazin bo'ladi. Xudo xolasa, Diller gilam bazani o'zida birinchi qo'lda turibmiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, sizlarga Xudo xolasa tayyor gilamlar narxlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Oxirigacha ko'rib tursalaring, mana sizlar uchun Xudo xolasa metrajlardan bir qator narxini aytib ketamiz. Kanalimizga o'tib ko'rsalar, Xudo xolasa boshqa joyda qo'ygan videolarimiz ham bor. Akamizdan endi to'liq ma'lumotlarni olib beramiz. Assalomu alaykum aka, Alaykum yaxshimisiz? assalom, assalomu alaykum. Charchamasdan aka, ishlar yaxshimi? Yaxshimisizlar? Rahmat. Bugungi videoda tayyor gilamlar ko'rsatamizmi endi, aka? Aha, aka, Tayyor tayyor gilamlar. gilamlarimiz bor. Yengil variantdan eng qalin, Eron качество dagi variantlarimiz bor, aka. Ha, eng arzonidan eng qimmatigacha bor, Eng hali arzoni, jaydari eng qilib qalin aytganda. gilamgacha bor, razmerlarga mos tayyor gilamlar bor. Har xillaridan bor. Bor, aka. Gap yo'q. Qaysidan ko'rsatamiz, Hop, aka? 1 ga 1 dan tortib 4 ga 5 gacha, 4 ga 7, 4 ga 9 gacha razmerlarimiz bor, aka. Ha, 1 ga 1 dan tayyor gilamlar ham bor. Tayyor, tayyorlari ham Gap bor. yo'q. Endi mana bu gilamlarimiz bor, aka, 3 ga 5, 3 ga 5, 2,5 ga 4, 3,5 ga 5, 3,5 ga 5,5. Har xillari bor Ha, ekan. har xil variantlari bor, aka. Bular kvadratlari hop 170 ming, 180 ming so'mdan sotilgan. Hozirgi kunda 120 ming so'mdan chegirma aksiyaga tushgan, aka. 120 ming so'mdan boshlab ag'a ketaveradi, aka, Ha, kvadratlari. eng arzoni demak tayyor gilamlar kvadrati 120 mingdan boshlanadi. Endi bundan ham arzoni bor. 50 ming so'm, 50 mingdan variantlarimiz ham bor kvadrati. 50 minglik variantlari ham bor, aka. Xudo xolasa. Bundan Kelsa chiroyli qilib qo'yib berasiz. Aha, bundan tashqari bunaqa однотонный variantdagi gilamlarimiz ham bor, aka. Bu yangilik kelibdi endi. Yangiliklar bular ham однотонный so'ragan mijozlarimiz, obunachilarimiz uchun. Zo'r, gap Har yo'q. xil variantli bor. 3,5 metrligi bor, 3 metrligi bor, 4 metrlik variantlari bor, aka. Xudo xolasa kelsa chiroyli qilib ishlab bitirib berar ekansizlarda. Aha, Xudo xohlasa chiroyli qilib qo'yib beramiz. Undan tashqari mijozlarimiz, овальный so'ragan mijozlarimiz, овальный so'ragan obunachilarimiz uchun овальный variantlari ham bor, aka. Bitta ochib ko'rsating endi. Bu qaysi firmaniki, aka? Bu Samarqand Yekzotni. Yekzotniki haqiqatdan chiroyli ekan, ama. Har xil качество, har xil gul, har xil nimalari bor, aka. Har xillaridan bor. Yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qo'yinglar, haqiqatdan chiroyli Gulli, ekan. gulli, gulsiz, haytekli, har xil variantlari bor. O'zlariga yoqqan tanlab olishsa bo'lar ekan. O'sha ko'ngillariga qarab qilib berilaveradi. Zo'r. Razmerlari ham har xillari bor, a? O'sha razmerlari ham 1 ga 1 dan tortib, o'sha 4 ga 5 gacha bor овальный lar. 4 ga 5 Ularga gacha, borib o'lchab, moslab, solib qilib berilaveradi, aka. Qo'yiladi. Mana hozir 3 xil variant ochdik. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa anchagina bor. Kesalaring chiroyli qilib qo'yishadi. Buni kvadratiga hisoblanadimi endi, aka, bular ham? Kvadrat, aka, bular 280 ming, 270 ming so'm sotilgan, aka, 190 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarga. Kvadratini 100 Shu 190 ming so'mdan kvadratini qilib beramiz. Kvadratini qilib Layk beramiz. bosib, obuna bo'lib kelgan mijozlarimizga qilib beriladi. Ha, layk bosilgan bo'lishi kerak. Layk, obuna bosib qo'yishgan bo'lsa, Xudo Videoni xohlasa ko'rib, layk bosib, obuna bo'lgan mijozlarimizga qilib beriladi. Beriladi, gap yo'q. Bundan tashqari 3,5 metrli variantlar, метражный variantlarimiz ham bor, aka. Tayyor Дорожка lar ham bor. Tayyor дорожка lar ham bor. Komplekt дорожка so'ragan mijozlarimizga. Zo'r. Xudo xohlasa Va har xillari метражный lardan bor. ham ko'raveraylik, Bo'ldi, aka. bitta 3 ko'rsatib metrli yuboramiz, aka. variantlar bor, 3,5 metrli variant Yangiliklar bor. keldimi? Yangiliklar keladi, aka. И bugun yana yangi abitdan keyin yangi yangiliklarimiz keladi. Keyingi videolarda Xudo xohlasa ko'rishadi bularda. Xudo xohlasa. Obuna bo'lib qo'yishsa. 3 metrli variantlar. Xo'p. Mana o'sha 50 ming so'mdan boshlanadi, aka, kvadrat. A, o'sha tanlovga qarab ketaveradi, aka. Tanlovga qarab, o'zlarini Bu didiga variant, qarab. ha, качество variant nimalarga qarab Zo'r. ketaveradi. Bundan tashqari bunaqa taftin poloslarimiz ham kelgan, aka. Bular ham yangi yangilik keldi, aka. Zo'r. Bularda ham Gap o'sha yo'q. 3 metrli, 3,5 metrli, 4 metrli variantlari Necha bor. pul bo'lyapti mana shu taftin paloslar kvadrat? Bularda ham, aka, o'sha 70 ming, 75 ming sotilgan, скидка da 50 ming so'mdan qilib berilaveradi, aka. 50 mingdan taftin paloslar olishsa bo'ladi. Har xillaridan bor, a? Bor, Xudo aka. xohlasa, har xillaridan Har qolinligi xil ham variant, yaxshi. har xil качество da bor, aka. Gullari, gulsiz. Gullari, aha. Mana 3,5 metrli variantlarimiz bor, aka. Yupqa, qalin, o'rta hol, yupqa variantlarimiz bor, aka. Har xillaridan bor ekan. Bor, aka. Kelsa ishlarini chiroyli qilib И bitirib undan berasiz. tashqari, aka, uyim 4 metrdan oshiq, 4,5 metr deydigan obunachilarimizga 5 metrli variantlarda gilamlarimiz ham keldi, aka. Ha, bular 5 metrliklar. Bular endi 5 metrli o'sha joylarga bularda ham o'sha solib berilaveradi. Nostandart joylarga ham Xudo Nostandart xohlasa to'g'irlab joylarga beriladi. To'g'irlab, kesib, tikib tashlab beriladi, aka. Bular ham o'sha 50 ming so'mdan boshlanadi. Bundan tashqari qalinroq variantlarimiz ham bor, aka. Xo'p. Xo'p, bularda ham o'sha bu ham qalin variant, aka. Bular ham o'sha 200 ming sotilgan, hozir скидка da 150 ming so'mdan qilib beramiz, aka. 150 ming so'mdan qilib beriladi. Gap yo'q, zo'r. Xudo xohlasa o'lchash, kesish, dizayn bepul o'sha Bor, o'sha xizmatlari ichida. Xizmatlari ichida. Aha, zo'r. Доставка lar qayerga bo'lyapti endi, aka? Доставка lar Доставка vodiy bo'ylab bor, aka, berilyapti. Farg'ona va Aha. Vodiysi Oddiy bo'ylab bor. Xudo xolasa qilib beriladi. Chiroyli qilib Zo'r. Qo'ldan kelgancha Aha. bitkazib beramiz Qilib ishlarini. beriladi. O'zlari kelsa undan ham yaxshi bo'ladi. O'zlari U kelib tanlab ko'rib tanlab oladi. berishsa, Aha. keyin borib o'lchanib Mhm. dizayn xizmatlari Dizayn bor. xizmatlari bor. Aha. Akam borlar, boradilar, o'sha metga bunaqa qilib, Mhm. bunaqa qilib beriladi. Buni yaxshi zo'r tushadi deydi. Xudo Ha. xolasa aytiladi. O'sha uyda Aha. fasoni nimasiga dizayniga moslab kelib chiqib beriladi. to'g'irlab beriladi. Xudo To'g'irlab xolasa beriladi. kelganlarga chiroyli qilib, narxlar zo'r qilib, bonuslar Chiroyli qilib berasizlar beradi. aka. Uni hali Eron kasblarida gilam so'raganlar mijozlarimiz uchun bulardan ham bor, kelgan. Bular ham yangilik. Yangiliklar zo'r, gap yo'q. Undan tashqari daroshkalarimiz bor aka. Daroshkalar ham 80 likdan tortib 2 metrligacha. Ichkaridamidi aka? Ichkarida aka, kelavering. Ichkarida, ha, ha. Ulan daroshka kerak edi, alohida kerak masalan shu Ha, joyga olib daroshka, kiriladi. daroshka so'ragan mijozlarimiz uchun daroshkalarimiz ham kelgan. Har xillaridan bor. Vah, to'ldirib tashlagan ekansizlar. Ha, daroshkalar ham Daroshkalar xili bor ekan, lekin ana siz kesalaring so'ragan fasonda, siz so'ragan dizaynda bor. Gulli, gulsiz, high-tech high-techli, har xillaridan bor. har xil ekan. variantlari bor. Bular ham yangilik. O'tgan safar Eng qizig'i hali ko'rmadim buni. детский so'ragan Obunachilarimizga. obunachilarimizga ham bor Bor. daroshkalar. Xudo xolasa. Bular kvadrat nechi puldan bo'lyapti aka mana shular? Bular kvadratda o'sha 180 ming, 190 ming sotilgan, 130 mingdan qilib berilaveradi aka. Qalinligi yaxshi, xudo Qalinligi xolasa. qalin aka. Ishga javob beriladi. Javob aka, mana Xijolat qilib qalinligini bitta qo'ymaydi. qarang aka. Aha. Endi Zo'r aka, gap yo'q. Xo'p, mana bunaqa high-techli, gulli, gulsiz variantlarimiz ham bor. O'zlariga yoqqanini hali kelib tanlab Yoqqan tanlab olishsa moslarni bo'ladi. qilib beraveramiz aka. Zo'r. Bitta qo'lingizni qo'yib ko'rsatib bering endi aka, buni ham hali Bular qalinligini. qalinligi xudo xohlasa yaxshi aka, Yaxshi, aha. bexijolat. Zo'r Xudo gap xohlasa yo'q aka. sifati, xizmati yaxshi aka. Zo'r. Mana Bunaqa high-techli gullilari ham bo'lsa, bor mana ekan, gulli varianti. Ha, ha, ha. Mana gulli variant so'ragan mijozlarimiz uchun. Hammani endi har xil bo'ladi, o'ziga Hammani yoqqanini har tanlab xil. tanlab olsa bo'ladi. Bular Kelib nechi puldan bemalol- bo'lyapti aka? O'sha bularni ham kvadratni 50 mingdan qilib beraveramiz. Ay, narxi 50 ming buniki 50 mingdan kvadrati. kvadrati. Ey, gap yo'q, zo'r. Buniki high-techniki. Bu ham bir xil 50 ming aka. 50 mingdan. Gap yo'q, zo'r. Har 50 xil. mingdan. Hozir bu endi beji variantlar, ko'k variantlari ham bor, qizil variantlari ham bor. Xullas hammasidan bor. Hammasidan har xil variantlari Har xil bor variantlar aka. bor. Aytilgancha razmer qilib berilaveradi. Qilib beriladi. Qilib beriladi. Bundan tashqari bunaqa taftin polozlarimizni daroshkalari ham kelgan. Ha, bu tafsin palos daroshkasi. Aha. O yashil, ko'k, Mhm. xudo Har xohlasa xilidan bor boshqa ekan, boshqa seriya variantlari ham bor, kelyapti. Zo'r, yangilik keladi deysiz, Yangiliklar xudo keladi, xohlasa. xudo xohlasa abitdan keyin bugun kechga keladi. Xudo xohlasa buni endi keyingi videolarda Keyingi qo'yib videolarda nima qo'yamiz. qilamiz. Aha. Bular narxlari qanaqa endi aka? Bular ham mana shu 50 mingdan tushadi aka, kvadrati bir xil Bir tushadi. xilda 50 mingdan gap yo'q. Xudo xohlasa chiroyli qilib, Chiroyli narsa ekan. razmerlarga moslab, kesib, tikib qilib beriladi Qilib aka. berilaveradi, gap yo'q. Zo'r. Bundan tashqari o'sha daroshkalar. bag'da ham endi qalinroq variantlari bor aka. Har xillaridan 80 likdan bor. tortib 2 metrligacha komplekt variantlari ham bor aka. Komplektlar. Aha. Daroshkalar o'sha 80lik, 1lik, 1.5lik Bir joylarga xilda qilib olaman bir xilda deganlarga, qilib olaman bir xilda deganlarga qilib bor. olaman deganlarga zo'r. Qilib Har xil berilaveradi. turdan bor ekan. Mana o'zi videomiz 8 minut atrofida bo'libdi. Endi ko'pchilik manzil so'rashi mumkin. Bitta tashqariga chiqib manzilni tushuntirib beramiz. aka. Manzilga keladigan bo'lsa, Tashqariga manzilimiz chiqib so'raysiz. Bo'ladimi? Bo'laveradi. Endi manzilda bitta tushuntirib bersangiz. Xo'p aka, manzilimizga keladigan bo'lsa, Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Marg'ilon aka. Xo'p, bu tomondan kelganimizda Anvar Qo'sob svetofordan kelganingizda o'ng qo'lda keladi. Aha. Xo'p, Tuyagim svetofordan o'sha Anvar Qossob tomonga yurganingizda chap qo'lda keladi. Chap qo'lda keladi. Pastki Diller gilambaza. Diller gilambaza pastki nomerlar aloqaga chiqishaveradi aka, bemalol, Xudo xolasa. behijolat telefon qilishaveradi aka. Aloqaga Xizmat chiqsalaring. doim chiroyli qilib. xizmatda yashaymiz aka. Xudo xolasa. Aloqaga chiqaveringlar, chiroyli qilib qilib berishadi, yana to'liqroq ma'lumot berishadi. Aytib o'tganimizdek, dastlabki xizmatlari ham bor. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolsa, Diller gilambazaga kelaverasizlar.